Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mo'min mo'mina opa singillaru aka ukalar. Meni bu kanalga chiqishimdan maqsadim men shu kanalda intervyu berayotgan Shohidaxonni juda ham yaxshi taniyman. Nihoyatda sabr toqat bilan hamma narsani kuzatib bordim. Sabrni ham chegarasi bo'lar ekan, sabr kosalari to'lar ekan. Ilojsiz kanalga chiqishga majbur bo'ldim. Shohidaxonni bu oxirgi odam bilan ushalib qolgani 6-chi eri bo'lishi mumkin. Bu Shohidaxonni orqasidan juda ham yomon aziyatlar chekdik. Nihoyatda bitta oila kunfayakun bo'lib ketdi. 80 yoshli onamizni boy berib qo'ydik bu qizni orqasidan. Eng birinchi biz oilamizda bo'lgan notinchlik, ukamizni yo'ldan urushlar, tinimsiz ona bilan bolani o'rtasidagi sovuqchiliklar, jigarlarni yomon ko'rsatishlar, bu qizni o'yinlari, bu qizni nomerlari nihoyatda serob. Marhabo xonam, mana 3-ta institutni bitirgan, oliy ma'lumotli, tegragi tekis, g'aricha o'ziga yetarli, dunyo qarashlari o'ziga xos ayol bo'lib aldanibdimi bu qizga? Endi bilingki, erkaklarni aldash bu qiz uchun hech narsa emas. U bitta xonasida abkirgan 5 erkagini, 6 erkagini dada dediradi qizlariga. Qaysi yaqinlik qilgan odami uyiga kirsa, uni albatta qizlariga dada dediradi. Bu qizdan na sharm bor, na hayo. Bu qizga qonuniy jazo berilsin. Bunga o'xshagan yolg'onchilar, bunga o'xshagan alohida qo'shtirnoq ichidagi iffatsiz ayollarimiz baxt ovchilari jazolarini olsin. Biz Marhaboxon sizga aytadigan gapim senim, siz yakka olishibsiz-da bu qiz bilan. Bizi 6-tamizni 6-ta tomonga tirqiratib bitta obro'li oilani xonavayron qilib yuborgan baxt ovchisi bu. Rasa yomon til bilan aytganda eng yomon, eng iflos haqoratga loyiq qiz. Bu qiz hech qachon 2 bolasi bilan yolg'iz yashamaydi. Hurmatli eshituvchilar, hurmatli tinglovchilar, bu qizda 5 akasi bor. Hatto joyida ko'r bo'lib o'tirib qolib, kelinlari xizmatini qilmayotgan onasi bor. Onani borib qaramaydi, duosini olmaydi. Chunki bu qizni biz akalari bilan gaplashgani borganimizda shaxsan eng katta Bahodirjon degan akasi biz bu qizimizni yengil tangligi, ashunaqa yomon ayolligini bilganimizga 15 yil bo'ldi. Men sizlarga ularni og'zidan chiqqan gaplari to'g'ri gapirolmayapman. Sabab istixora qilaman. U gaplar og'izdan chiqish uchun og'iz qanchalar harom bo'ladi. Shunday qizimizni biz chiqarib yuborganmiz. Nima qilsanglar qilaringlar dedi. Hech qanaqa davo dastonimiz yo'q. Bor geni yo'lga solib olish deb ular ham bizga davo qilib shunaqa qilib chiqarib yuborishdi. Oldidagi ro'parasidagi Xolidaxon degan o'rtog'iga kelsak, o'rtog'i bu qizni kopiyasi. Banklardan kredit olib, bular meni ukami nomidan ham kredit olib, 1 so'mini ko'rsatmay ishlab yubordi. Shu paytlarda bizi onamiz juda qattiq covid bilan og'riyotdi. Onasiga xashlamagan pullarini kredit olib shularga berdi. Hozirda kreditlari to'lanmay o'lda-julda yotibdi. Uyimizda yana betinchilik bank xodimlari keladi, to'palanglar bo'ladi. Biz bu qizlarga o'zim to'layman deb olgan ekansan u to'lab qo'y desak, shu qizlar hatto meni fohisha deb ham so'kishib yuboradi. Shunchalar hayosiz, shunchalar ifatsiz, shunchalar yomon qizlar. Ana shu sherigi Xolidami ismi? Bu Shohida Xolidalar egizak. Bo'pti, Shohida oq bo'lib ketgan. Oq padar, qarovsiz qiz ekan. Lekin Xolidani ota-onasi bor-u, ular meni yaxshi tanishadi. Meni ismim Ulfatxon. Meni qayta-qayta videoda ko'rib eslaylar, men sizlarga qachon yaxshilik qilganman, uylarga borganman bu masalalarda. Sizlar menga juda yomon chiroyli qisilli gaplar bilan aldab meni ko'chaga chiqargan ekansizlar. Qizinglarni qo'shib qo'yibsizlar-u, uyalmaysizlarmi shunday qilgani? Xolidani otasi qani? Qizini yo'lga solsin. Bularni 1000 dollarlab pullarini, tillalarini sotib, bu qizga bergani ham umuman yolg'on deb o'ylayman. Bunga Alloh shohiddir.
Lekin hiç kaysi ayol, hiç kaysi kız 1000 dollarlik tillasini sotib yaqin dugonasiga bermaydi. Kerak bo'lsa opa-singil bermaydi. Nimaga yolg'on gapirasan? Xona vayron qilib, qilib hammani xudo beribdi-yu jazolari, ya'ni Shohida, Xolida. Allohdan senlarga bo'lgan jazo. Men qonundan so'rayman. Senlarga to'g'ri jazo bersin. Bank xodimida oyliksiz odamga qanaqa kredit olgan? Bankda ishlaydigan odam bank xodimlarini aldab yuborishgan. Men ukam hech qayerda ishlamagan shu paytlarda oilasi xonavayron bo'lgan, ona yig'lab ko'chada qolgan, uylar qurilishlar buzilib yotgan payt bo'lgan. Qaysi vijdonsiz hech qayerda ishlamaydigan odamga qaysi bank xodimi kredit beradi? Xolida yordam bergan. Buning uchun Xolida yordam bergan. Albatta Xolida yordam bergan. U pullarni olib Xolida bilan Shohida ishlatishgan. Bularni nimaga qonun jazolamaydi? Hozirgacha biz o'zimiz to'rab kelyapmiz mana. Bularni nimaga Alloh jazolamaydi? Menga jazolagani shuda mana. Bu menga shunday telefon qilib, Xolida aytayapti, "Seni ukangga jo'natgan pullarni biz bankka to'layapmiz" dedi. Men ukamga aytdim, "Bunday fohishalarga beradigan pulim yo'q" dedi men ukam. Hozir oilasi tiklangan mana. Oilasini tiklab qo'ydik. O'g'li bor, baxtli yashashyapti. Shohida tufayli ana shu ukamni hayoti 10 yıldan aşkı müddetki xona vayron bo'lgan. Shohidaga qonuniy jazo ko'ringlar. Xolidani qo'shib jazosiga sherik qilinglar. Biz qonundan iltimos qilamiz. Men bu masalada tumanimizni jensovetiga, mahalla komitetiga 100 marta bordik. Mahalla komiteti bilan ashyobda uchastkavoyga 100 marta borganmiz. Ular meni tanishadi. Men ana shu qaqshab qolgan oilaning eng katta farzandiman. Biz jigarlar bir-birimizdan yomon bo'lib ketdik. Ukamizga rasa aroqni ichirib, mos qilib, bizga qayrab jo'natadi. Butun pishirg'ichlar bilan ukamiz bizni urgani yugurgan. Zo'rg'a-zo'rg'a oilamizdagi tinchlikni saqlab o'tirganmiz. Bizni shunchalar xona vayron qilgan Shohida, Alloh xona vayron qilsin seni deb biz Xudoga so'yamiz. Xudoga shukr, Xudo topibdi. Robbimga shukr, beradigan jazosini qonunga qo'shib, Alloh yana davom ettirib jazosini bersin. Amin. Mana tog'ami hayot iziga tushib ishlayapti. Mana Rossiyalarda ishlayapti, oilasini yaxshi qarab o'tiribdi. Hozir kelini ham farzandlari bilan uyda. Lekin ular baxtli. Lekin hech qaysi ayol 5 ta turmushidan ajramaydi yaxshi ayol bo'lsa. Shuni o'zi ham kerakli fakt bo'ladi. Albatta, albatta. Isbot uni qanaqa deydi? Yaxshi ayol 5 ta akasini qo'ynida o'tiradi. Yaxshi ayol masligi uchun 5 ta er, hammasi shariy nikoh. Qonun bor, O'zbekiston bedarvoza emas, de yuqori jazoga tortilsin. Bu narsani biz kuzatib boramiz. Bu masalada agar shu masalani olib borayotgan blogerga iltimosimiz, talabimiz ham qanaqa yordam kerak bo'lsa, bizdan ham so'rang, biz ham kerakli faktlar bilan sizga yordam beraylik, lekin albatta siz boshida video roligingizda aytibsiz, bu ishni qilgan erkakka eng og'ir jazo berilsin debsiz. Lekin boshida yuzaki fikr yuritmang. Hali oilalimisiz, yo'qmi bilmadim, lekin bu turmushda osonlikcha 5 ta turmush, 5 ta er qilinmaydi uka. Agar ashu erkakni o'rnida bo'lganimda aslida taxtitmas, unaqalarda nuqtasini qo'yib qo'yadigan bo'ladigan joylarda qo'ygan bo'lar edim men aslida. U kishi, u erkak yana ham ozgina yuz xotir qilganmi yo qanaqadir qo'rqqanmi, lekin undan tortgan jabrimiz uchun men ashu moment, ashu joyda bo'lganimda uni bemalol nuqtasini qo'ygan bo'lardim, qaysi yo'l bilan bo'lsa ham. Blogerlardan ham iltimos, yuzaki emas, chuqurroq o'rganinglar. Chunki mahalla komitetdan birorta qo'shni yoki birorta yaqini bir bu qizni oqlab chiqayotgan fakt isbot kelmaydi, chunki ular hammasi dod undan bezor bo'lgan. Tanimaganlar bilib bilmay yozayotgandirsizlar Shohida haqida ma'lumot, lekin u qizni yaqindan bilgan odam ilonni ko'rgandan battarroq seskanadi. Shu qadar yovuz, 5 ta erkakni xona vayron qilgan qiz, marhaboxon, sizni jo'nla xona vayron qilib yuboradi. Qanday aldandingiz? Sizga sabr, qonunan chora ko'rilishidan xotirjamiz, nimagaki bizning respublikamiz qonun ustuvorligi juda yuqori. Xudo xolasa albatta sizga ham yordam bo'ladi. Sabr bering. Pullaringizni undirib bersin. Xudo xolasa.
Rahmat.